Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ilm xazinasi. Nuriddin domla Xoliqnazarovning rasmiy islomiy kanali. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam aytadılar ki, üç taife adamın namazı makbul bulmaydı ve bironta yaxşiligi osmonga ko'tarilmaydı dediler. Bu, biror bir kul hocayniden kaçıp gitken bolsa, ta o qaytib kelmagunicha, erini g'azablantirgan ayol, erini norozi qilgan ayol, ta eri ondan razı bo'lmaguncha, ve mast adam, ta mastligi ketib o'ziga kelmaguncha, uning duosi qabul bo'lmaydi degan ekanlar. Ibn Hibbon, Ibn Huzayma rivoyat. Qarang, eri norozi bo'lib qolsa, to rozi bo'lmaguncha uni ko'p narsasi qabul emas ekan. Shuning uchun albatta erni rozi qilishlikka harakat qilmoqlik kerak. Bu mushkuldir. Balkim siz Munisa Mu'mina opamizga sizga munosib bo'lmagan, jahli tez bo'lgan, gap o'qmaydigan robir shunday jufti halol sizga nasib qilgandir. Lekin muhtarama opa singilimiz bunga albatta sabr qilib, undan bir hikmat izlab, undan bir yaxshilik izlab yashasa, inshaalloh unga savoblar beradi. Demak, ayollar sabrli bo'lish kerak, qanoatli bo'lish kerak. Aslida erni g'azabi ham, erni noroziligi ham siz mushtibor opa singillarimizning xulqingizga bog'liq. Qadimdan xalqimiz erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bekorga aytmagan. Buni tagida juda katta hikmat bor. Siz turmush o'rtog'ingizni hurmat qilsangiz, ehtirom qilsangiz, u hech qachon sizga g'azab qilmaydi. Qachoniki o'zingizni odob doirangizdan chiqsangizgina erkak kishi unga g'azab qilishga majbur bo'ladi. Shuning uchun ham erkaklar uyga kelganida o'zlarini uylarida rohat topishlari kerak. Agar o'z uyida rohat topa olmasa, o'z uyida farovonlik topa olmasa, u erkak o'ziga rohat qiladigan o'zga bir farovon qiladigan joyini izlashga majbur bo'ladi. Turmush o'rtog'ingizni rozi qilishlik bilan inshaalloh siz jannatiylar ro'yxatidan joy olasiz. Erini rozi qilgan ayollar jannatda Hadicha onamiz bilan, Oyisha onamiz bilan birga bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. Bugun bizning suhbatimizni eshitib, turmush o'rtog'imni rozi qilishim kerak ekan deb bu suhbatdan to'g'ri xulosa olgan har bir opa-singillarimizni ilohim Hajga borib, Hadicha onamizni qabri oldida duo qilib kelishlarini Alloh nasib qilsin va jannatda bu onamizga qo'shni qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.